Bu videoda biza dahshatli darknet chatiga kirib, o'sha qotil klounlarni yana chaqirib ko'ramiz. Video boshlanishidan oldin men sizlarga bundan oldingi qismda bo'lgan voqealarni eslatib o'tmoqchiman. Biza yana o'sha dahshatli darknet chatiga kirib, qotil klounni chaqirdik. Lekin u kloun o'rniga biza chaqirmagan kloun kirib keldi. Va u klounning ismi Izabella. Va bizani hayron qoldirgan narsa, Izabellani qo'lida Chikoni ayiqchasi ham bor edi. Keyin esa biz mana shu ayiqchani olishga juda ham qattiq harakat qildik. Lekin Izabella bizga umuman u ayiqchani bermasdan Gambitni klounga aylantira boshladi. Va keyin esa biz Izabellani tutish uchun tuzoq yasadik va shu paytda podvaldan Goblinni topib oldik. Va Goblin esa bizga hamma klounlar qo'rqadigan qizil boshchanoqni berdi. Va biz tuzoqqa tushmagan Izabellani shu boshchanoq yordamida qiynadik. Va keyin esa endi hammasi joyiga tushdi deganimizda, bizning tuzog'imizga umuman yangi kloun tushib qoldi. Va bu kloun kim? Qanaqadir qo'lli bolta. Yaxshi. 12. Darknet 6-qism. Klounlarni boshlig'ini o'g'li Pumba.